Men Tojiboyeva Shahnoza, ginekolog, reproduktolog, endoskopik jarroh va estetik ginekologiyada o'z faoliyatimni yuritaman. Ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan shifokorman va bu sohalarda professional assotsiatsiyalarning a'zosiman. Men ko'p yillik ish faoliyatim davomida ko'plab ayollarga sog'lom ona bo'lish orzusiga erishishida, reproduktiv salomatligini yaxshilashda, hayot sifatini yaxshilashda yordam berib kelmoqdaman. Mening asosiy faoliyatim bepushtlikni diagnostikasi va davolash, eko dasturlari, endometrioz, polikistoz tuxumdonlar, ayollardagi gormonal faoliyatni buzilishini o'z vaqtida tashxislash va davolash, estetik ginekologiya, laparoskopiya va gastroskopiya kabi faoliyatlarni olib boraman. Ushbu kanalda biz ayollar salomatligi haqida oddiy va tushunarli tilda gaplashamiz. Siz bu yerda bepushtlik, eko, polikistoz tuxumdonlar sindromi, ayollarda estetik ginekologiyaga oid bo'lgan masalalar, klimaks davrining nozik masalalariga yechimlar va bundan tashqari ko'plab qiziqarli ma'lumotlarni bilib borasiz. Mening maqsadim har bir ayol o'z salomatligi haqida to'g'ri ma'lumotga ega bo'lishi va ongli qaror qabul qilishiga yordam berish. Kanalimizga xush kelibsiz. Foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchaga bosib qo'ying va bizga obuna bo'ling.